Hamzasizlar, bugun sizlar bilan Gamer Pro. Mana ustidagi tog'am kelyapti. Boshim ustidagi tog'am kelyapti. Boshim ustidagi bir narsada. Tanib, ay, o'tib bo'lmas ekan. Ko'rdilarmi? O'tdim, lekin urildi. Pulim nimaga kam? Men boyvachcha edim-ku. Men shortik olganman. 2000 pulimga. Tushunyapsizlarmi? 67 ga qurol. Qirol kelsa, men chempionman. Yo, basharingga. Ayo. Hassasini ko'tardi. Nima hammani o'ldirasan? Og'zing katta ekan. Yo, zahar. Zahar ham bitta o'ldiradi. Yeah. Chiqolmayapman. Mana og'zida alma. Ha, mana aytganim. Basharasi pardoz qilgan. Ana qiyshiq ko'z. Qiyshiq ko'z tog'a. Belingga uray sani. 67 nima anglatadi? 67 ni qo'ysa nechi bo'ladi? 67 deganlar like bossin. 13 deganlar komment yozsin va like bossin, obuna bo'lsin, hammasini bossin. Aytganim hammasini. Aytganimdek izohli qilib meni maqtasanglar, man arqamachasi yurishim ham bo'ladi. Mana arqamachasi yuguraman. Ortlarga qarayman, sakrayman, qotib qoladi. Kiraman. Endi teleport bo'la olamanmi? Nom bitta joyga teleport bo'laman. Teleport etdim. Yo-ma-yo. Xolos. Xolos, do'stlar, bugun oxirgisi kim izoh qilaman, maqsadlar har doimgidek aytgan so'zim. Maqsad uyga. Endi men o'shani maqtayman. Kursimi bu? Nima edi bu? Nima edi? O'l. Tanangda. Yo tezlashtiramiz o'zimizni. Yo'qmi qo'shayman. Biron marta o'zim tezlashtirmasdan ketganmanmi? Basharangga oyog'i. Oyog'imni oyog'i. Basharangga oyog'i. Nima qildi bu? Urushib ketyapti. Mana yumshoq. Men zo'r narsa qilmoqchi edim. Beshta qism sizlar uchun. Next bosay. Bu qorbobomi? Yo'q, qorbolami? Qorbobo deganlar like bosin. Qorbola deganlar obuna bo'lsin va komment yozsin. Like ham bossin, hammasini bossin. Sakrasi, mana bu eshik bola. Ichiga. Basharing. Chiq. O chiqyapman. Ustimdan kulyapsan. Ana chiqsam. Mana 1 minut vaqt qoldi, vaqt o'tib qoldi. O'tib qoldi. 1 minut vaqt ichigacha chiqa olishim kerak. 5 yoki 5 minutdan qarayman, bilyapsizmi? Shuni bajaraman. Yo'q. Yo'q. Basharingga oyog'im. Vaqt do'stlar, vaqtim tugadi. Men chiqishim kerak.